Кожаный salon. Ko'ryapsiz, o'sha. Беспроводной зарядник 50 vatt. Ko'p иномарка larga 15 vatt bo'ladi. Ручник электронный, автохолд rejim bu. Обогрев руль, подогрев лобовой. Bu автохолд, svetofor kelgan payt D ga turgan bo'lsa ham to'xtab o'tiradi mashina. Yana bitta gaz berasiz, yana haydab ketaveradi. Shunaqa funksiyalari ham bor. Обогрев 4 ta o'rindiq. Полный full. Сиденье ham elektron даже. Video ham chiroyli. 17 diska balon bilan keladi. Sizdangacha, mana sanet ham ko'rasiz. Uning Bemalol ko'ring, bemalol. Sound qiling o'zingiz. O'zingiz uchun O'zingiz uchun nimada? bilib oling. Qarang, торпедка кожа. Yo'q, mana Обшивка aka, кожа. Miningda bu yoq oldi ham mining. Oynalarni qarang aka. Mana. Har birta oyna uchun farzandingiz uchun детский защита bu, har birtasiga. Orqa, oldin hammasi qaytaradi. Qisib qo'ymaydi. Shunaqa funksiyalari ham bor. Puliga стоит da, стоит da aka. Shu komfort aka. O'zingiz Qorako'ldamisiz? Yo'q, uni, ha. Bu боковой larni qarang. Боковой складной. Ikkita. Ana endi qarang. Yo'q, ana endi kimdir uni ana buni ishlatgan. Без ana bu knopka ishlatgan kimdir. Tushundingizmi? Ana endi полный ishlab ketdi. Ana. Ana endi normal holatda ishlaydi. Ko'rdingizmi? Полностью ideal. Saloni komfort. Bir o'tirgan paytingiz ham bir jo'ralar bilan salonchasini qarang. Soyishida aka. Akustika sistemalari qanday? Akustikasi eksklyuziv, полный eksklyuziv. Zo'rmi? Yo'q, zo'r, zo'r. Subwoofer aka o'zi uchun qo'yasiz, lekin normal o'qiydi, yomon emas. Zo'r o'qiydi. Mana shu diska balonlari ham 17 мягкий keladi. Ходовой lari alohida alohida, независим. Keling ko'ring. Ana bagajning sig'imini qarang kattaligini.